insoniyat sivilizatsiyasi rivojlanishida tranzistorning ahamiyati katta masalan smartfon yuragi hisoblangan protsessorda ikki milliardga yaqin tranzistor mavjud tranzistor nima va u qanday ishlaydi tranzistordan uzib ulagich ya'ni detal harakatsiz elektr tokini uzib uluvchi qurilma vositasida va yana kuchaytirgich ya'ni kuchsiz elektr signallarini kuchaytiruvchi vazifasida foydalanish mumkin kuchaytirish tranzistorning asosiy vazifasi hisoblanadi tranzistor nimadan yasaladi tranzistor yarim o'tkazgichlardan tayyorlanadi misol uchun kremniy kremniy atomining tashqi qobig'ida to'rtta -e elektron mavjud va uning valentligi ham to'rtga teng biz kremniy atomini to'rtta qo'lga -e ega bo'lgan smaylik shaklida tasavvur qilamiz bunda smaylikning har bir qo'lida bittadan elektron bor e, har bitta smaylik qo'shni to'rtta smaylik bilan o'zaro qo'l orqali bog'langan bo'ladi bunda qo'llarda e, bog'langan ikkita elektron umumiy hisoblanadi va bunday bog'lanish kovalent bog'lanish deyiladi kremniyda barcha elektronlar valent sohasida joylashgan bo'ladi shuning uchun ham kremniy kuchsiz elektr o'tkazuvchanlikka ega elektronlarni o'tkazuvchi sohaga o'tkazish uchun ularga energiya berish kerak yoki bo'lmasam aralashma kiritish kerak to'rt valentli kremniyga besh valentli fosfor kiritilganda bitta elektron erkin holatga o'tadi bunday aralashmaga donor aralashma yoki n tip o'tkazuvchanlik deyiladi endi to'rt valentli kremniyga uch valentli bor kiritilganda bitta elektron egallashi mumkin bo'lgan joy ya'ni teshik hosil bo'ladi bu teshikni ixtiyoriy vaqtda xohlagan elektron egallashi mumkin natijada teshiklar bo'ylab elektronlarni ko'chishi hosil bo'ladi yoki unga qarama qarshi yo'nalishda teshik ko'chyapti deb qarash mumkin bunday aralashmaga akseptor aralashma yoki bo'lmasam p tip o'tkazuvchanlik deyiladi ko'rsatilgandek aralashmalar kiritilsa biz tranzistorga ega bo'lamiz tranzistorni ishlashini o'rganish uchun tranzistorning asosiy elementi bo'lgan diyodni ishlashi bilan tanishib chiqamiz donor aralashma bilan akseptor aralashmani yonma yon qo'ysak diodga ega bo'lamiz diodning umumiy zaryadi nolga teng bo'ladi aralashma chegarasida diffuziya hodisasiga asosan erkin elektronlar akseptor aralashma tomonga o'tadi va u yerdagi teshiklarni egallaydilar va natijada bu sohada manfiy zaryadlar hosil bo'ladi donor aralashma tomonda esa chiqib ketgan elektronlar hisobiga o'sha sohada musbat zaryad hosil bo'ladi natijada potensial to'siq vujudga keladi va qolgan elektronlarni o'tishiga to'sqinlik qiladi diodga tashqi manbani ko'rsatilgandek ulasak potensial to'siq kengayadi va bu sistemadan elektr toki umuman o'tmaydi va bu teskari ulanish deyiladi endi tashqi manba qutblarini o'zgartiramiz natijada mafiy qutbdan elektronlar itariladi va birin ketin teshiklarni egallab musbat qutb tomon harakatlana boshlaydilar va natijada bu sistemadan tok o'tadi va bunday ulanishga to'g'ri ulanish deyiladi tranzir ishlash prinsipiga qaytadigan bo'lsak p qatlam kichik va kuchsiz aralashmaga ega ekanligiga e'tibor qaratamiz tranzistor ikkita dioddan iborat deb qarash mumkin tranzistorga tashqi manba ulaganimizda doim bitta diod to'g'ri ikkinchi diyod esa teskari ulangan bo'ladi endi biz manba qutblarini o'zgartiramiz va ikkinchi bir manbani ulaymiz bunda ikkinchi ulagan manbamiz kuchlanishi potensial to'siq kuchlanishini yengishga e, yetadi ikkinchi manba ulangandan so'ng ko'plab elektronlar soha tomon harakatlana boshlaydi bir qancha elektronlar ikkinchi manbani o'zidan ham oqib o'tadi bu esa baza toki hisoblanadi qolgan elektronlar esa birinchi manbadan ko'rsatilgandek yo'nalishda oqib o'ta boshlaydi e'tibor beramiz p qism ya'ni baza judayam qisqa shu sababli baza toki juda yam kichik bo'ladi va shu kichik baza toki kollektor e, tokini oshiradi biz baza tokini oshirsak proporsional ravishda kollektor toki ham ortadi bu elektr tokini kuchaytirish ko'rgan tranzistor bipolyar tranzistor deyiladi endi bu tranzistorni rasmdagidek e, ko'rinishda işte, belgilab olamiz va quyidagi sxemaga ulaymiz bunda elektr toki kuchliroq ortishi uchun yana bitta tranzistor ulaymiz bunda ikkinchi tranzistorning baza qismi birinchi tranzistorning emitr qismiga ulanadi agar biz mikrofon orqali kuchsiz signal bersak chiqish bu sistema chiqishida kuchli signalni olishimiz mumkin bo'ladi yana tranzistorda uchraydigan qiziq bir holat ya'ni tashqi kuchlanish qiymatiga qarab tranzistor ochiq yoki yopiq bo'lishi mumkin bunda tranzistor uzib ulagich vazifasini bajaradi ya'ni tranzistor ochiq bo'lganda elektr toki o'tadi e, tranzistor yopiq bo'lganda elektr toki o'tmaydi bu esa raqamli elektronika va raqamli xotiraning asosi hisoblanadi